Roblox, lekin biza bugun shunaqa ko'rib turgan smerlaringizda biza shu oxirgi dunyogacha borishga harakat qilamiz. Bu o'yin qanaqa desalar, bu oyog'imiz tagidagi nima bu? Ha, bu o'sha klaviatura. Shu asmirdan biza oxirigacha borishga harakat qilib ko'ramiz. Ozgina o'ynab ko'rdim oldin. 37 level, 35ini man yig'dim, ikkisini ukam yiqqandi. Shunaqa bitta tiqilib qoldim. Endi qanaqa chiqaman bu yerdan? Sakrab chiqib ketsam bo'larmikan? Bitta sakrab, sakrab ko'rsam yaxshi emas, u olddan o'tib ketsamchi. Voy, o'ldirib qo'ydi. Mayli, boshdan o'tamiz. Sekin bu yoqdan o'tmoqchi edim, keyin o'sha yoqqa tiqilib qoldim. Tutib oldim. Mayli. Kimi leveli shu o'yinda nechi kimi leveli? Meniki 38. Bo'ldi. Man 35ini man yig'dim, ikkisini ukam yiqqandi, ozgina o'ynab. Keyin like, obuna bosish esdan chiqmasin. Kimdir menga друзья tashlashi mumkin. Bemalol hozir nikimni ko'rsataman keyinroq. Keyin qaysi o'yinni o'ynaylik, shuni kommentariyada yozib qoldiringlar. Nima o'yin o'ynaymiz? Bir давай keyin nikimni ko'rsataman. Ko'proq odam bo'lsa, друзья olaman deb man bola nima unaqa yuribdi? Bilmadim. Ko'proq друзья olamanda, keyin bitta obunachilar bilan shunaqa bir 20 ta, 15 ta obunachilar bilan video olamiz. Masalan, shuni klaviaturani bir joylardan qocharmiz balki. Bilmadim. Bitta video qilamanda o'sha kun soat 00 da bir nechadirda sana u bu deb video qo'yaman. O'sha kunda kirsanglar Robloxga, o'shanda hammamiz bitta maza qilib o'ynaymiz. Obunachilar bilan hammamiz, man ham bo'laman. Mana nikim Johor Roblox KF 8. Bemalol ko'rib yozib olishinglar mumkin. Pauza qilib keyin biz yana bitta o'ynab ko'ramiz. Voy opaxon, voy tutolmadi. Voy sharik. Tutib ol. Sharikka tegib ketdim. Sorry, sorry. Sorry. Mana shular qiynayapti. Mana sharikni yonidan o'tsanglarchi tegmaydi sharik. Qanaqadir bagi bor-da shuni. Bagi bormi, bilmadim. Shunaqa, вообще tegmaydi. Ko'rib qolganim. O, loymi shu loy keladimi shu yoqda shkalatmi? Shunga rosa qiziqaman. Loymi u yoki shkalat? Men ko'proq loy deb o'ylayman. Ketdi. 100 mingdan qo'yamizmi? 100 mingdan qo'yavering. Voy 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 voy. Kimi leveli nechi? Shunga qiziqyapman man. Nimaga hozir tangalar yo'q? Juda tangalar yo'q. Man почти 1000 ta tangacha qo'y, 1000 ta tanga yiqqanman. Почти mana. 914 ta yiqqanman, kubogim 207 ta. Man bir k bor edi, keyin ishlatib tashladim. Anaqa orqamda, belimda yashil narsa yonadigan kiyim anaqalar oldimda, nima edi, shokoladlar sotib oldim meva. Ochkilar, anaqalar bo'ladi-ku, o'zi sotib oladi-ku. Shunaqalar sotib olgandim. Kubogim ancha kamayib qoldi. Endi sizlar bilan yig'ib tashlayman. Bu hozir birinchi qism emas. Bittada bo'lmaydi. Ikkinchi qism, uchinchi qism, ko'p qismlar bo'ladi. Narigi qismda 1000 ta obunachi to'plangan, keyin 1000 ta obunachi to'plansa, keyingi qism keyingi qism bo'ladi. Hozir yaqin yangi kanal bu. Tezroq 1000 ta qilib tashlanglar. Qachon 1000 ta obunachi to'p, mayli 500 ta obunachi to'plansa, keyingi qism chiqadi va uchinchi qism esa 1000 ta obunachidan keyin chiqadi. Hozir 35 ta obunachi. Juda hali yangi ochdim. Bir hafta ham bo'lmadi, hali 3 kunmi bo'ldi. Shuning uchun tezroq like, obuna bo'lib tashlasanglar, narigi qismlarda hozir bir mayli 100 ta like qilinglar. Mana shu videoda 100 ta like bo'lsa, Hozir 100 ta layk qilsanglar, olib tashlayman. Olaman ikkinchi qismini. 500 ta, 200 ta layk kelsa, yana o'sha ikkinchi qismidagi videoda uchinchi qismini chiqaraman. Ko'payib ko'payib ketaveradi, 100 100 100 bo'lib. E, давай, shu obuna shu videoda nechta layk, nechta obunachi kelsa, man shuncha anjimaniya qilaman. Balki ikkiga ko'paytirib qilarman va. Давай, masalan, 30 ta kelsa, 30 ta anjimaniya qilaman. Kommentariyaga yozinglar, mayli. Ikkiga ko'paytirib qiling, qiling, ikkiga ko'paytirib qiling desanglar, 30 ta kelsa, 60 ta anjimaniya qilaman. Ikkiga ko'paytirib qiling desanglar faqat. Ko'proq bir 10 tadan bir 15 ta, 20 ta kommentariy kelsa, faqat bitta odamdan emas, har xil odamlardan 15 ta, 20 ta ikki karradan qiling, ikkiga ko'paytirib desanglar, man qilaman. Chavo, kakao, videomiz shu joyida tugatamiz. Xayr hammaga.